Abayalarimizni qaranglar, qizlar, voy, вышивка larini qaranglar, вышивка larini. Buni бордовый lari, qoraga qora, qoraga темно синий, грязно розовый lardan kelgan. Toshlar to'kilmaydi, mana, hammasi ручная работа, oldilariga tushirilgan, qaranglar. Вообще женственный qilib beradi любой stilni. Qoraga qorasi ham вообще скромный и богатый. Keyin undan tashqari Bella Donna ko'ylaklarimiz ham наличие da. Mana buni yonishini qaranglar, toshlarini, originalligi bilinadi. Material har yer shunaqa e'tibor bilan, didi bilan qilingan har bitta dizayni. Mana buni qaranglar, tugmalarigacha. Mana bitta, mana, qo'sh etakli bular ham. Mana bu yerda французский кружева lar, qoraga qorasi ham скромный и богатый turadi. И изумрудный расцветка si, qaranglar, bu ham o'zgacha turadi. Ro'mol, sharf moslab olsanglar bo'ladi do'konimizdan. Toshlar to'kilmaydi, kirishmaydigan material, chiroyli qilib qo'yadi. Mana.